Xavfsiz va sog'lom yurt keng qamrovli tezkor profilaktik tadbirning ikkinchi bosqichi doirasida Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa tumani Ichki ishlar bo'limi hamda Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari hamkorligida navbatdagi tezkor tadbir o'tkazildi. Tezkor tadbir davomida 1981-yilda tug'ilgan Qo'rg'ontepa tumani Mirzo Ulug'bek mahallasida yashovchi shaxs diniy ta'lim berish vakolatiga ega bo'lmagan holda o'z yashash xonadonida noqonuniy ravishda hujra tashkil etgani aniqlandi. Olib borilgan tekshiruvlar davomida ushbu shaxs 17 nafar voyaga yetmagan bolaning har biridan moddiy manfaat evaziga oyiga 100 AQSh dollaridan pul mablag'i olgan holda noqonuniy diniy saboq berib kelganligi ma'lum bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 229 moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bundan tashqari noqonuniy diniy ta'lim olishiga yo'l qo'ygan voyaga yetmaganlarning ota-onalariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-moddasiga asosan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Eslatib o'tamiz, diniy ta'lim faqat qonunchilikda belgilangan tartibda va vakolatli ta'lim muassasalari tomonidan amalga oshiriladi. Qonun talablarini buzgan har qanday noqonuniy faoliyatga nisbatan esa tegishli huquqiy choralar ko'riladi.